بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ربمز الله سبحانه وتعالى بأداد حمد صنالرمز بولسنكم وزاد إن تور أقيد لربلن إسلام أمتنين إيشو تشن منور قلده وشبو أقيد لرتسمسن ديننين بيلن تتب تروچه كمر قلده O'zot bu ummatni boshqa ummatlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummat deya xabar qildi. Bundan boshqa yo'l tutganlarning kelajagin xatar qildi, ishlarin besamar qildi. Durud va salovatlar Allohning rasuli Muhammad Mustafoga kim? O'zotni Alloh xayrul bashar qildi. O'zotning siyratlari ila olamlarni munavvar qildi. Hidoyatlarini tutganlarga jannatni xushxabar qildi. O'zotga qarshi bo'lganlarni ziru zabar qildi. Ular faqat va faqat o'zlariga zarar qildi. Rasulullohning ahli oilalari va sahobalariga salotu salomlar bo'lsin kim? Alloh ularning har birini bir najmi anvar qildi. Xalqlar uzra toji sar qildi. Har bir so'zu amalin bir asar qildi. Islom aqidasini va oxir zamon payg'ambarining siyratini bizgacha sof va to'kis yetib kelishida beminnat xizmat qilgan barcha ulamo-i ikromlarga Allohning roziligi va rahmati bo'lsin kim. Ularning qalamlari har qanday yolg'on va shubhadan hazar qildi. Va ularning qilgan ishlarini na bir malak qildi va na boshqa bir bashar qildi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, anjumanimizning qadrli ishtirokchilari. Qadamlaringizga hasanot, xush kelibsiz. Alloh subhanahu va taolo majlisimizga sizlarning muborak qadamlaringiz barakotidan fayzu futuhlarni yana ham ziyoda qilsin. Azizlar, hozir biz xalqimizning eng buyuk boyligi bir necha ilmiy asarlarning taqdimoti munosabati bilan yig'ilib turibmiz. Ijozatingiz bilan anjumanimizni eng afzal kalom, so'zlarning eng ulug'i Alloh subhanahu va taoloning kalomi bilan boshlasak. Tilovatni Husaynxon qori Yahyo qilib beradilar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا
كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه أجمعين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى علمائنا الكرام الشيخ محمد صادق محمد يوسف وأمثاله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم رحمت امام بخاري ادب المفرد ده الادب المفرد كتاب ده امام مسلم الصحيح لارده ابو هريره رضي الله عنه دن روايت قليان حديث ده رسول اكرم صلى الله عليه وسلم مرحمت قلدلر انسان وفات اتر اكن اونين عملره كسلده توختايده مگر 3 نرسه مستثنى جاری صدقه فایده‌لانیدگان علم و حقیقه دعا قلدگان صالح فرزند استازمز شیخ محمد صادق محمد یوسف رحمت الله علیه مذکور حدیثته ایتلگن تاکیدلنگن بر حیاتلیک شرطلرنین برچسنه توله توکس گوزل طرزده ادا ایتیب کتگن اکنلر Siz bilan biz mezboni bo'lib turgan ushbu nashriyot matbaa bu yerdan chiqayotgan go'zal betakror asarlar va bu yerni faoliyatini yurgizib turgan solih farzandlar so'zimizga yorqin dalildir.
Shunga ko'ra aytish mumkinki, shayx hazratlari jisman oramizda bo'lmasalar-da, ma'nan biz bilan birgadirlar. Ehtimolki o'z zotining muborak ruhlari ham ushbu majlisimizda hozir bo'lsa. Yoki o'tganlarga tirik yaqinlarining amallari namoyish etib turiladi degan hadisi sharifga muvofiq majlisimiz ustoz rahmatullohi alayhiga namoyon bo'lib turgan bo'lsa ajab emas. Shayx hazratlari islom dinining turli sohalarida, islomiy ilmlarning deyarli barcha yirik yo'nalishlarida kamida bir, ikkita yoki undan ko'p asarlar yaratib, siz bilan bizga qoldirib ketdilar. Asarlarning har biri o'z mavzusida betakror. Xususan aqida borasida yozgan kitoblari alohida e'tiborga sazovordir. Sufolayor bobomiz rahmatullohi alayhi aytadilar: Aqida bilmagan shaytona eldir. Aqida bilmagan shaytona eldir, agar ming yil amal deb qilsa yeldir. Ha, aqida bu insonning barcha so'z va amallarini, barcha tasarruflarini ta'minlab turadigan, uni yo'lga solib turadigan, uni boshqarib turadigan eng kuchli ichki omil hisoblanadi. Insonning aqidasi durust bo'lmasa, uning amalida baraka bo'lmaydi, ishida samara bo'lmaydi. Ana shu e'tibordan ustoz rahmatullohi alayh aqida sohasiga alohida e'tibor bergan edilar. O'z faoliyatlarining dastlabki pallalaridayoq aqida borasidagi kitoblari sunniy aqidalarini o'quvchilarga, xalqimizga taqdim qildilar. Bu asar yurtimizda aqida sohasida katta bir burilish yasadi desak mubolag'asi yo'q. Asar o'z ishini qilib bitirgach yangi bir bosqichga ko'tarilish kerak edi. Shu e'tibordan ustoz rahmatullohi alayh ikkinchi bir kitoblari Aqida-i Tahoviyaning sharhi qisqartmasining tarjimasini o'quvchilarga taqdim qildilar. Ushbu asar haqida batafsil so'zlab berish uchun Toshkent shahar To'xtabay jome masjidi imomi xatibi ustoz Isoqjon domlamizga so'z beramiz. Marhamat ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين Alloh taologa beadad hamd va sanolarimiz va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga esa behisob salovat va durudlarimiz bo'lsin. Hamda ushbu joyda jam bo'lmoqligimizga sababchi bo'lib turgan ustozimiz marhum shayx hazratlarini ruhi poklarini Alloh taolo ushbu majlisda bo'layotgan barcha savobli ishlarning samarasidan mukofotlari, savoblardan bahramand bo'lib turmoqlarini Alloh taolo muvaffaq aylagan bo'lsin. Barchalaringni qadamlaringga Alloh taolo behisob ajr mukofotlar, savoblar yozib, hammalarimiz ham ustozimizni bizlarga namuna va ibrat o'laroq qilgan ilmiy ishlari, ijodiy faoliyatlarini bardavom qilib bormoqlikda Alloh taolo muvaffaq aylagan bo'lsin. Barchalarimizni o'z zotga sadoqatli merosxo'r, sadoqatli shogird, talaba, o'quvchi, tarbiyalanuvchi bo'lib, ana shu zotning savobli ishlarini qiyomat kunlarigacha bardavom bo'lib turmoqligiga o'z hissamizni qo'shadigan insonlardan bo'lmoqligimizni Alloh taolo muvaffaq aylagan bo'lsin. Azizlar, hozirda mana ustozimizning eng katta buyuk ishlaridan biri va ana shu mehnatlari, mashaqqatlarining samarasi o'laroq dunyo yuzini ko'rgan Aqidatut Tahoviy
kitobini sharhining xulosasini, tarjimasini taqdimotida hozir bo'lar ekanmiz. Bu kitob haqida gapirishlik nihoyatda og'ir. Juda ham hayajonlik, chunki bu aqida masalasi. Aqida masalasini o'zi o'ta nozik masala. Aqida masalasi to'g'risida uncha-muncha odam gapira olmaydi. Shuning uchun aqida borasida faqat yetuk allomalarimiz, eng buyuk ustozlarimiz, salafi solihlar va ulardan yaxshigina ta'lim olgan ustozlarimizgina shu borada qalam tebrata olganlar, ijod qilganlar, kitoblar, asarlar yozib bizlargacha meros qilib qoldirib ketganlar. Bu kitob to'g'risida gap ketar ekan, albatta kitobni ta'riflab o'tirishga hojat yo'q. Chunki kitobning mualliflari hijratning avvalgi 3 asr avlodlaridan biri Imom Tahoviy rahmatullohi alayhi turlar. O'z-o'zida ma'lum, ular kitoblarni boshlaridayoq yozib qo'yganlar. Bu kitobda sahobi ikromlar, tobi'inlar, Abu Hanifa rahmatullohi alayhi, Imom Abu Yusuf, Imom Muhammadning aqidalarini jamlaganliklarini bayon etganlar. Shuning o'zidan ham ma'lum, kitob qanday ekanligi. Shuning o'zidan ham ma'lum, bu kitob albatta urug'larning nazari tushgan, urug'larning Qur'oni Karim va hadisi sharifdan istinbot qilib olgan hamma aqida to'g'risidagi xulosalarni jamlagan. Aqida to'g'risidagi fikrlarni jamlagan. Aqida to'g'risidagi hattoki bizni xosatan Hanafi mazhabimizdagi eng buyuk kitob asar desak, umuman xato qilmagan bo'lamiz. Hattoki ba'zi ulamolarimiz aynan shu kitobni sharhida yozganlarki, Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining Fiqhul Akbar kitoblaridan ko'ra ham ulug'ligi bor deganlar. Ana shunday darajadagi ta'rifga ega bo'lgan, loyiq bo'lgan bir kitob. Endi Imom Tahoviy rahmatullohi alayhi to'g'risida gapirib o'tirishga yana takror aytamiz, hojat yo'q. Chunki ularning kim ekanliklari ma'lum. Hanafi mazhabidagi aqida borasida qalam tebratgan ulamolarimiz ichida eng buyuklari, eng azizlari, eng ulug'lari bo'lganlar. Bu kitobni sharhini esa qariyb bizdan 6.5 asr oldinroq o'tgan buyuk alloma Abu'l-Iz al-Hanafi rahmatullohi alayhi qilganlar. Bu zot to'g'risida ham gapirib o'tirishga hojat yo'q. Chunki bular ham aqida borasida qalam tebratishlikka, hattoki buyuklarning asarlarini sharh qilishlik darajasiga erishgan inson bo'lganlar. Shuning uchun Allohdan yordam so'rab eng buyuk asarni sharh qilganlar. Va bularning sharhlari Aqidatut Tahoviyning sharhlarining ichida eng mashhurlari, eng buyuklari va eng ko'p qo'lma-qo'l o'tib o'qiladirgani, talabalar ko'p foydalanadiganidir. Hozirgi davrgacha hamma diyorlarda deyarli Imom Tahoviy rahmatullohi alayhini aqidalari kitoblarini biror-bir oliygohlarda, dorun fununlarda, o'quv markazlarida darsiy sifatida o'tiladigan bo'lsa, ko'proq mana shu zotni sharhlari asosida o'tiladi. Chunki eng tushunarlisi, eng xulosasi har qanday inson o'qiganda albatta undan har taraflama rohatlanishligi mumkin bo'lgan kitob asardir. Endi bu kitobni talxis qilishlik, ya'ni sharhni xulosalarini taqdim qilishlik bo'yicha esa, ya'ni eng katta zamondosh allomalarimizdan biri Muhammad Anvar Badoxshoniy xizmat qilganlar, talxis qilganlar. Bularning mana shu xulosalari ham dunyoda eng mashhur talxislardan biri. Mana ko'ryapsiz, bu kitobni bizlargacha yetib kelishigacha bo'lgan silsila, halqa, zanjirning har bir halqasini olib ko'radigan bo'lsak, silsila bir-biridan pok, bir-biridan toza, bir-biridan namunalik, hammalari haqiqiy Allohning yo'lida xizmat qilgan ulamolar silsilasidir. Endi eng oxiri bizning qo'rimizga yetib kelib hozir xalqimizga taqdim qilinishigi uchun esa hammamiz uchun eng ulug', eng aziz bo'lgan ustozimiz marhum shayx hazratlari Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf janoblari nihoyatda katta xizmat qilganlar. Chunki Imom Tahoviyning
Aqidatu Tahoviy kitoblarining matnini uncha-muncha alloma ham tushunolmaydi. Uncha-muncha ahl ilmni o'zi tushunolmaydi, agar sharhi bilan o'qimasa. Shuning uchun undan keyingi zot Abu Ruiz al-Hanafiy rahmatullohi alayh sharh qilib berdilar. Undan keyin Badoxshoniy uni talxis qildilar. Mana endi bizni xalqimiz shu darajaga yetishib keldiki, ustozimiz shayx hazratlarining o'zlari shu kitobni so'z boshida va kirishida yozib qo'yganlar, kirish qismlarida. Bu kitobni o'qishlikka xalqimiz tayyor bo'lmaganligi uchun bu kitobni chiqishligi, bosmaga qo'yilishiga ancha-muncha kechikdi. Deyarli 16 yilga keyinga surildi. Kitobni tarixida yozilishiga bo'yicha 96 yil bu kitob yozib bo'lingan. Yana o'sha kitobni o'zi yozib qo'yilibdiki, 20 kunda ichida yozilgan. Bu ustozimizni mana shu xalqimizni shu kitobga o'ta muhtoj ekanligini ich-ichlaridan his qilganliklaridan nihoyatda tezlik bilan butun vujudlarini berib turib 20 kunda ichida yozib bo'lganlar, tarjima qilganlar. Men atilab shuni taqsimlab chiqsam, bu yerda har kuniga 22 betdan ko'proqdan to'g'ri kelyapti. Har kuni demak shu darajada ko'p ijod qilganlar. Bu bitta shu yo'nalish bo'yicha. Biz bilamiz albatta, o'sha 20 kunda ichida faqat shuni tarjima qilish bilan mashg'ul bo'lmaganlar. Undan tashqari yana bir qancha ijodiy qirralari bo'lgan. Lekin asosiysi bu bo'lgan va 20 kunda ichida shu kitobni tarjimasini chiqarib bitirganlar. O'qib ko'rsalaring, hammamiz o'qib ham ko'rganmiz albatta. Shunaqangi tan bermasdan e'tirof etmasdan ilojimiz yo'qki, uni tarjima qilib shu holga keltirishi 20 kunda ichida bu katta karomat bu. Alloh taolaning o'zi bir sevgan bandasiga, mahbub bandasiga karomat bermasa, bu ishni bajara olmaydi. Oddiy insonning jismoniy kuch-quvvati, imkoniyati, qobiliyati bunga yetmaydi. Alloh o'zi ilmi robboniy bermasa, ilmi ladduniy bermasa, bu ishni hech kim amalga oshira olmaydi. Mana shunga iymon keltirasiz. Endi hazratimizni boshqa kitoblarini ham ko'radigan bo'lsak, hamma kitoblari deyarli karomat ostida yozilgan. Hech qaysi biri karomatdan tashqari emas. Biz faqat o'z zotini hayotliklarini bilmagan ekanmiz, har bir qadamlari, har bir kunlari, har bir soatlari karomat bilan bo'lgan ekan. Karomat bilan mashg'ul bo'lgan ekan, yuzaga chiqqan ekan, ammo bizlar buni sezmagan ekanmiz xolos. Mana endi o'tib ketganlaridan keyin qadrlarga yetyapmiz, sezyapmiz, harakat qilyapmiz va shularga loyiq, munosib shogird bo'lishga albatta hammamizni Alloh muvaffaqlashligini istab qolaman. Bu kitobni yuzaga kelishlik sababini ham ustozimiz so'z boshida yozib ketgan ekanlar. Mana shu kitob bizni xalqimizga havo bilan suvdek zarur. Chunki aytib o'tganimdek, oliy mahadimizda bo'lsin, madrasalarimizda bo'lsin, aqida to'g'risida darslar o'qitiladi. Lekin shu darsni berayotgan insonning kimligiga ham bog'liq. Kitobning muallifi alohida bir e'tiborga molik ish inson. Lekin shu eng ulug', eng mo'tabar inson yozgan kitobni ham shularga loyiq, shularga munosib bo'lgan odam darslik qilib bermasa talabalarga baribir foydasi bo'lmas ekan. Baribir yuqmaydi ekan. Shuning uchun hazratimiz o'zlari kitobni so'z boshida yozib qo'yganlarki, men atilabdan eski, qadimgi mutaqaddim ulamolarimizni, salaf ulamolarimizning kitoblarini tarjima qildimki, chunki ular Allohga yaqin bo'lganlar. Ular saodat asrida yashab o'tganlar. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning maqtagan asrlarida hayot kechirganlar. Shuning uchun ular ancha muncha keyingi asr ulamolarga nisbatan muqarrab bandalar, Allohga yaqin bandalar. Ular to'g'rini ayta olganlar. Ular hech qachon qing'ir ishni o'ylamaganlar va qalamlari bu borada umuman biror-bir harfni ham yozmagan. Shuning uchun men o'sha o'tgan ulamolarimizni, hozirgi ham asr, 1-2 asr naridagi aqida to'g'risidagi kitoblar emas, aynan hijriyatning 3-chi asrida ijod qilib o'tgan Imom Tahoviy rahmatullohi alayhining kitoblarini, sharhlarini, talxisini tarjima qilganliklarini sababini shunda keltirganlar. Shuning uchun shu kitobni tanladim deganlar. Nimaga? Chunki bu kitoblar har qanday o'zgarishliklardan, har qanday qo'shimcha kiritishliklardan, har qanday shubhalardan, gumonlardan xoli inshaalloh. Qolaversa, necha asrlardan beri tekshirilyapti. Necha asrlardan beri o'zini oldiga qo'ygan vazifani bekami ko'z holatda, mukammal holda ado etib kelyapti. Ko'zlangan maqsadni ro'yobga chiqara olyapti. Shuni o'zi ham albatta bu kitobni haqiqiy pokiza insonlar yozganligi va ulardan keyingilar ham shunday pokiza insonlar sharhlaganligining alomatlaridir.
Hazretimiz söz başında yazgarlar ki, bu kitabını dünyaya gelişliğe, yani bana şu tercüme halatının dünyaya gelişliğe sebep, yurttaşlarımızdan bir yaş yigit bilen bugün uçuraşlarımız dediler. Bu şey yaş yigit yurtumuzda buluyordukken her hıl ihtilaflar, türlü tümen fırkalar, cemaalar, taifeler, biz ehl-i sünne vel cemaa, mezhepte sabit kadem türedigen mumun musulmanların tinç koymuyordukkenlikleri, daimi bezota kılıyordukkenlikleri, ular daimi halette goya ki Kur'an ve hadis-i şeriften özlerin geblerine delil keltiriyordukkenlikleri, biz mezhepte yuradigenler, ehl-i sünne vel cemaa ulemaları, ehl-i ilimler ise, daimi halde evvelden halkımız bizlerin gepimizge işanım ki gelirler ulemalarımız, üstazlarımız geblerine. Kitoblarda, muhtasar kitoblarda bo'lsin, aqida kitoblarda bo'lsin, hech qanday dalil keltirilmasa-da bo'ladi yoki bo'lmaydiga to'liq ishonib amal qilib ketishavergan. Lekin shunday davr keldiki, endi xalq ishonmay qo'ydi. Matnlarni o'ziga ular ishonmay qo'ydi. Matnlar emas, balki naslar bilan ularni quvvatlashlikka ehtiyoj bo'lib qoldi. Chunki o'sha bemazhablar, har xil toifalar, jamoalar o'zlarini soxta da'volarini, noto'g'ri mazhablarini, mazhabsizliklarini noto'g'ri g'oyalarini go'yoki oyat va hadislar bilan quvvatlay boshladi. Xalq endi ularni boshqalardan ko'ra ustun ko'radigan bo'lib qoldi. Chunki ular oyatdan gapirib turibdi, hadislardan gapirib turibdi. Biz esa ming afsuski, o'zimizning yo'limiz to'g'ri ekanligini bilsak-da, ularning da'vosi noto'g'ri ekanligini bilsak-da, ammo oyat va hadisdan dalil keltirishlikni o'rganmagan ekanmiz, buni ta'lim olmagan ekanmiz, shuning uchun ularni olti ojiz bo'lib qolyapmiz. Ustoz, siz shu borada biror bir kitob yozib bersangiz deb iltimos qilgan ekanlar. Ana shularning iltimoslariga muvofiq hazrat safarda yurganlarida haqiqiy vatanparvar, haqiqiy yurtparvar, haqiqiy mana shu yurtimiz mo'min musulmonlari uchun jon fido qilishga tayyor bo'lganliklarini samarasi o'laroq o'zlari xorijda bo'lsalarda, bizning yurtimizdagi mo'min musulmonlarning tinchligi, xotirjamlik, asoshtaligi, birligi va e'tiqodiy tarafdan sofligini ko'zlab shu kitobni 20 kunda ana shu mas'uliyatni his qilib tarjima qilib chiqargan ekanlar. Ammo keyinchalik bu yerga kelganlaridan keyin o'zlari yozadilarki, xalqimiz hali bu kitobni o'qishga tayyor emas ekan. Xalqimizda hali bu boradagi ilm ma'rifat yetishmas ekan, tushuncha yetishmas ekan. Shuning uchun sunniy aqidalarni birinchi yozib uni taqdim qildim dedilar. Xalqimiz sunniy aqidalarni o'qib, e'tiqod to'g'risida ancha-muncha ilm va ma'lumotga ega bo'lganlaridan keyin mana qariyb 16 yildan so'ngra bu kitob nashriyotga berildi, bosmadan chiqarildi, xalqqa taqdim qilindi, ana endi samarasini ko'rib turibmiz. Mana shu so'zni o'zidan ham ma'lumki, bu kitob oddiy, hamma o'qib tushunib ketadigan kitob emas. Bu kitob ahli ilmlar uchun mo'jallangan kitob. Bu kitob aqidani ketidan quvadiganlar, aqida ilmini dalillari bilan, isbotlari bilan tay-taygacha o'rganaman degan mutaxassislar uchun mo'jallangan kitob. Oddiy xalq o'qisa ko'p joyini tushuna olmaydi. Chunki hazratimizni o'zlari ham yozib qo'yganlar. Shu kitobda aynan o'sha davrdagi ba'zi bir istilohlarni, uslublarni shundoqlicha qoldirdim. Chunki u istilohlarni o'zgartirsam, yana bir yangi istiloh paydo bo'lib qoladi. Shuning uchun asl holatida qoldirib ketdim deganlar. Ana shularni hammasini tushunishlik uchun esa bir ulamodan, bir ahlilimdan jamoa qilib dars olinilsa xayrli bo'ladi deb o'zlari yozgan ekanlar. Azizlar, albatta bu kitob to'g'risida nihoyatda ko'p gapirishlik mumkin. Bizni eng xulosa gapimiz shuki, mana shu kitobni haqiqiy shu kitobga aqida ilmiga ahl bo'lgan, ustoz bo'lishlikka mutlaqo loyiq va munosib bo'lgan zot ustozimiz shayx hazratlari tarjima qilganliklari hammamizga nur ustiga alo nur bo'ldi. Hech kimdan ololmaydigan darsimizni shu kitobdan o'qib olamiz. Chunki bu kitobda Imom Tahoviyning ham fayzlari bor. Abu al-Iz Hanafiyning ham fayzlari bor. Muhammad Anvar Badoxshoniyning ham fayzlari bor. Va olal oqibat esa ustozimizning fayzlari, alohida barakotlari bor. Shunda o'qiganda satrlarni o'zida buni his qilasiz, tushunasiz va albatta sizga yuqadi, manfaat keltiradi. Umid qilamanki, mana bu kitob mana ikkinchi marotaba chop etilayotgan ekan, hali bu kitobni bir necha yuz marotaba qayta-qayta nashr etsa ham xalqimiz bunga to'ymaydi. Xosatan ahli ilmlar buni qadrlariga yetishadi, chunki zar ilmi, zar qadrini albatta zargar biladi deydilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla, Alloh salomat qilsin. Dinu el ravnaqi yo'lida olib borayotgan barcha xayrli ishlaringizda Alloh o'zi yor va madadkor bo'lsin. Bugun 1437 hijriy sananing 11 kuni. Hademay Rabiyul Avval oya, ya'ni Rasul akram alayhissalotu vassalomning tavallud oylari ham kirib keladi.
Şu etbardan, üşbu mevlut ayıge, ustaz rahmetullahi aleyhiden, halkımızga münasib bir tuhfa bulsun degen umidde, Hadis ve Hayat Türkümünün 39. cüze, Alemlerge Rahmet Peygamber kitabının yangi neşri ham taqdim qilinmoqda. Bu haqda hammamiz uchun, xususan siyrat ilmi muxlislari uchun mahbub bo'lgan Toshkent Islom oliy ma'hadi mudarrisi muhtaram Abdul Azim Ziyovuddin domla so'zlab beradilar. Marhamat domla. Bismillahirrahmanirrahim. Bizni o'zining oxirgi payg'ambari bo'lmish Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlaridan qilgan va batahqiq sizlar uchun Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lgan va Allohni ko'p zikr qilganlar uchun Rasulullohda go'zal o'rnak bordir degan Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. Hayotlarining har bir lahzasi biz uchun ibrat manbai bo'lgan Habibimiz va shafoatchimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga batamom va mukammal salovat va durudlar bo'lsin. Payg'ambarimizning ulkan va ibratli hayotlarining har bir lahzasini diqqat bilan o'rganib, kelajak avlodlarga o'ta aniqlik ila rivoyat qilib qoldirib ketgan sahobai kiromlarga Alloh taoloning roziligi bo'lsin. Tunlarni kunlarga ulab omonat ila payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning siyratlari haqida tayyor kitoblar qoldirib ketgan siyrat ilmi ulamolariga Alloh taoloning rahmati bo'lsin. Mazkur hamdu sano, salovat va duolarni o'z kitoblarida yozib qoldirgan fazilatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini Alloh taolo g'ariqi rahmat, shoistay jannat etgan bo'lsin. Amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana shunday muborak kunlarda ustozimiz fazilatli shayx hazratlarining qalamlariga mansub Hadis va hayot turkumining olamlarga rahmat payg'ambar deb nomlangan 19-chi juzining yangi nashri ham chop etildi. Bu barchamizga muborak bo'lsin. Ma'lumki, bu kitob suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari, ya'ni hayotlari tarixiga bag'ishlangan. Aslida siyrat payg'ambarimiz sunnatlarining bir qismi bo'lib, sunnat 6 qismga bo'linadi. Qavli, og'zaki hadislari, fi'li, amaliy ishlari, taqririy, tasdiq qilgan ishlari, xalqiy, shaklu shamoillari, xulqiy, axloq odoblari va siyrat, hayotlari tarixi. Mana shu oxirgi qism payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlari va uning ahamiyati haqida gapiradigan bo'lsak, gap juda ko'p. Ammo eng yaxshisi bu haqda shayx hazratlarining o'zlaridan eshitsak. Taqdimoti bo'layotgan bu kitoblari muqaddimasida payg'ambarimizning hayotlariga go'zal ta'rif berganlar. Jumladan Alloh taolo yaratgan bandalari ichida eng afzali, payg'ambarlarning oxirgisi va mukammali bo'lmish Muhammad sallallohu alayhi va sallamning muborak hayotlari barcha insoniyat uchun o'rnak ekaniga zarracha shubha yo'q. Shuningdek, Alloh taoloning inoyati ila qurshalgan ushbu muborak hayotning har bir lahzasi o'ta aniqlik va diqqat bilan o'rganilganiga ham zarracha shubha yo'q. Ha, bu ulug' hayot qanchalik ehtimom bilan o'rganilsa shuncha yaxshi. Chunki bu hayot odam atoning sulbidaligidan to oxirgi lahzasigacha Alloh taoloning alohida inoyatiga sazovor bo'lgan bir hayotdir. Chunki u eng afzal bandaning, eng so'nggi va eng mahbub payg'ambarning muborak hayotidir. Chunki bu hayotning 23 yili osmon bilan yerning, ya'ni Robbil olamin bilan olamlarning bevosita bog'lanishiga sabab bo'lgan hayotdir. Chunki bu hayot uning sohibi ilohiy dastur asosida to'laqonli va yer yuzida jonli Qur'on bo'lib yashagan hayotdir. Chunki bu hayot barcha uchun go'zal o'rnak manbai bo'lib, mo'min musulmonlar uchun ilhom chashmasi bo'lgan hayotdir.
Chunki bu hayot uni diqqat bilan o'rganib, undan o'rnak olib, ergashib yashagan kishilar uchun jannat yo'liga yetaklovchi hayotdir. Chunki bu hayot osmonlar malakutiga ko'tarilgan, har lahzasi Alloh taolaning vahiysi ila yo'lga solingan va farishtalar ham havas qilgan hayotdir. Shu bilan birga bu hayot yer voqeligidan ajralib qolmagan, oddiy insonlik tabiatidan hech chetlanmagan, oddiy ota-onadan tug'ilib o'sgan kamtar bir bandaning hayotidir. Qolaversa bu hayot dunyodagi barcha ezgu fazilatlarni o'zida mujassamlashtirgan va barcha razolatlardan uzoqda bo'lgan zotning hayoti ekani diqqatga sazovordir. Chunki bu hayot Alloh taolaning o'zi tomonidan yetarli darajada maqtalgan hayotdir. Chunki bu hayot oshiqlari ishqida yonib, uni diqqat bilan o'rgangan va undan imkoni boricha o'rnak olgan hayotdir. Chunki bu hayot uning dushmanlari undan kamchilik topa olmay dog'da qolgan, unga tuhmat qilib sharmanda bo'lgan va oxiri uning buyukligiga tan bergan hayotdir. Bu borada so'z yuritar ekanmiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlari bu dunyoda o'tgan barcha payg'ambar alayhi salomlarning siyratlariga nisbatan eng to'g'risi, eng mukammali va eng ishonchlisidir. Insoniyat tarixidagi hech bir payg'ambarning hayoti ilohiy kitobda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlari chalik yoritilmagan. Hech bir payg'ambar haqida, u zotning hayotlari haqida sahobalar qilgan rivoyatlar chalik uzluksiz rivoyatlar kelmagan, deydilar ustozimiz shayx hazratlari. Bu bilan hazratimiz siyratga, siyrat faniga, siyrat ilmiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlari tarixiga ana shunday komil va shomil va go'zal ta'rif berganlar. Endi mazkur kitob va uning ahamiyati, xususiyati haqida gapiradigan bo'lsak, kitob 8 fasldan iborat. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning fazilatlari, jismi shariflarining vasfi, axloq odoblari, payg'ambarlik alomatlari, nubuvat va risolatlari, Isro va Mirojlari, Madinaga hijratlari, Madina hayotlari va mo'jizalari. Kitob ilmiy va adabiy tarzda yozilgan. Hazrat avval muhaddislarning rivoyatlarini keltiradilar. Keyin ana shu matnlarni lug'aviy adabiy tarzda go'zal tarjima qiladilar va munosib sharhlaydilar. Kitob ichidagi ma'lumotlar ishonchli, mukammal, aniq, qisqa va lo'nda qilib berilgan. Ortiqcha gap so'zlar yo'q. Mujmal tushunarsiz jumlalar ham yo'q. Asosan muhim ma'lumotlarni berganlar. Voqealar ham bir-biriga bog'liq bo'lib, uzluksiz bayon qilingan. Qolaversa, voqealarning davriy tartibi, xronologiyasi ham juda go'zal. Sanalar, yil, oy, hafta, kunlar ham to'g'ri berilgan. Ham hijriy qamariyda, ham milodiy shamsiyda. Adadlar, sonlar, ismlar va qabila, urug' joylarning nomlari ham aniq berilgan. Sarlavhalar mohirona tanlangan. Diniy bag'rikenglik sarlavhasi ostida muhim ma'lumot berilgan. G'ayridin va asirlarga qilingan muomalalar chiroyli ochib berilgan. Bu kitobda Hazrat Sirat qismiga qo'shimcha ravishda yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shaklu shamoillarini, mo'jizalarini va axloq odoblarini ham yozganlar. Payg'ambarimizning zavjai mutahharalari, farzandlari va nabiralarining tarjimai hollarini ham taqdim qilganlar. Yana mashhur olim Abul Hasan Nadaviyning kitoblaridan Ahli sunna va jamoa mazhabining Muhammad sollallohu alayhi va sallam haqlaridagi aqidasi, u zotning payg'ambarliklari dalili, risolai Muhammadiyaning insoniyatga fazli va uning olamshumul armog'onlari, risolai Muhammadiya bashariyatni baxtsizlik va halokatdan saqlab qolgani kabi muhim ma'lumotlarni tarjima qilib
kitob oxiriga ilova qilganlar. Yana kitobning oxiriga siyratdagi muhim sanalar ham ilova qilingan. Endi bu kitobning yangi tahriri haqida gapiradigan bo'lsak, Hazratimizning shaxsan o'zlarining ko'rsatmalariga binoan Hilol nashr nashriyotida ushbu kitob qayta tahrir qilindi. Jumladan sanalar, ismlar, nomlar va voqealarning davriy tartibiga e'tibor berildi. So'zimiz yakunida Hazratimiz ushbu kitoblarida kitobxonlarga yozgan bir nasihatlarini o'qiymiz. Muhtaram kitobxon, kamina uchun ushbu satrlarni qog'ozga tushirish davri buyuk saodat davri bo'ldi. Chunki ushbu ma'lumotlar Allohning eng afzal payg'ambari bo'lmish bu dunyoda hidoyatchimiz, oxiratda shafoatchimiz bo'lmish zotga tegishlidir. Muhammad sallallohu alayhi va sallam boshqa kishilardan qanchalik ustun tursalar, u zot haqlaridagi har bir ma'lumot ham boshqa ma'lumotlardan shunchalik ustun turadi. Binobarin siz muhtaramlar ham ushbu satrlarni o'qir ekansiz, qilayotgan ishingizning qadriga yeting. Ushbu satrlarni o'qir ekansiz, qilayotgan ishingizning qadriga yeting. Siz odatdagi oddiy o'qish bilan mashg'ul emassiz. Siz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'qimoqdasiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallam siyratlarining o'quvchisi o'qiganini o'qmog'i, o'qqanidan ibrat olmog'i va unga amal qilmog'i lozimligini zinhor unutmang. Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar, sevikli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar va fazilatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga rahmat va mag'firatlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat domla, Alloh bundan keyin ham Rasulimiz alayhissalotu vassalomning siyratlarini o'rganish va o'rgatish borasida olib boradigan ishlaringizda bundan ham katta muvaffaqiyatlar ato qilsin. Muhtaram domlamiz, ustozimiz Isoqjon domla hazratning bitiklarida o'zgacha bir fayz borligi. Qalbi ochiq har bir kitobxon buni darhol sezishini aytib o'tgan edilar. Abdulazim domlaning keltirgan iqtiboslari bunga misol bo'lib shundoqqina o'rnab tushib qoldi. Hammalarimiz ustozning so'zlaridan to'lqinlandik. U zotning ilmlariga, mahoratlariga yana bir bor tasanno aytdik. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Ustoz rahmatullohi alayh katta yirik-yirik kitoblar yozish bilan birga o'quvchilarning imkoniyatlarini, toqatlarini e'tiborga olib, kichik risolalar ham yozishni yo'lga qo'ygan edilar. Buni ko'proq keyingi yillarda faoliyatlarda ko'rishimiz mumkin. Hazrat o'zaro suhbatlarining birida buni alohida aytgandilar. Hazrat ko'p fikrlarni, juda katta fikrlarni, katta loyihalarni ham sodda qilib, ikki og'iz so'z bilan yengil qilib so'zlardilar. Uni jimjimador qilishga unaqa ko'p ham e'tibor bermasdilar. Mana shu bir mavzuda yozilgan kichkina risolalar aslida insonlarni qalbiga, hayotiga kirishi, singishi oson. Shuni aytdilarki, odamlar katta kitob o'qishga gohida toqatlari kelmay qolar ekan, kichkina kitob sotib, kichkina kitob qilib mavzularni ajratyapmiz. Odamlarni olishi ham oson bo'lar ekan, sotilishi ham oson bo'lar ekan deb hazilomuz so'z qiyandilar. Mana shu ma'noda nashr qilingan, xalqimizga taqdim etilgan kitoblardan biri bu Isrof kitobi edi. Bu kitob haqida, bu asar haqida Chimar ota jome masjidining imomi noibi Hazratimizning to'ng'ich domodlari Abdulbost qori Abdulloh qorakadan so'zlab berishlarini iltimos qilamiz. Marhamat qoraka. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. O'zining kalomida bandalarini bir necha bor go'zal uslublar ila isrofdan qaytargan Alloh taologa bitmas tuganmas hamd va sanolar bo'lsin.
mehribonlik ila biz ummatlariga isrof nimaligini batafsil tushuntirib bergan va undan qay tarzda saqlanish lozimligini o'rgatgan habibimiz Muhammad Mustafoga mukammal salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz ustozlar va anjumanimiz mehmonlari, Alloh taolo ushbu tashrifingizni xayrli qudumlardan qilsin. Ajru hasanotlar bilan mukofotlasin. Ustozimiz Alloh u kishini o'z rahmatiga olib, makonlarini Firdavs jannatlarida qilgan bo'lsin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamlariga mansub Isrof kitobini Hilol nashr nashriyoti qayta chop etib, siz aziz kitobsevar muxlislarga taqdim qilish arafasida turibdi. Bu ishga muyassar qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Kitob mo'jazgina bo'lishiga qaramasdan 10 dan ortiq boblarga bo'linganligi, 25 ga yaqin mu'tamad kitoblardan foydalangan holda mavzuni go'zal tarzda oyat va hadislar asosida aniq ravshan qilib yoritib berilgani va bu mavzu hozirgi kunimizda nechog'lik ahamiyatga molik dolzarb mavzulardan ekanligi kitobxonlarning e'tiborini o'ziga tortadi. Kitobni taqdim qilishdan oldin isrof haqida ikki og'iz so'z yuritishga ijozat bergaysiz. Isrof so'zi arab tilida chegaradan chiqish, haddan oshish degan ma'nolarni anglatadi. Rog'ib Asfahoniy inson qiladigan har bir ishda haddan oshish bu isrofdir deganlar. Sufyon Savriy rahmatullohi alayhi esa Alloh taoloning taoatidan boshqaga qilgan nafaqang agar juda oz bo'lsa ham isrofdir deganlar. Isrofning istilohiy ma'nosi haqida Sharif Jurjoniy bunday dedilar. Isrof arzimagan narsa uchun ko'p mol sarflashdir. Isrof infoq qilishda haddan oshishdir. Isrof miqdorda haddan oshishdir. Haqlarning miqdorini bilmaslikdir deganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sadaqallohul azim. Yeb iching va isrof qilmang, chunki u isrof qiluvchilarni sevmas deb marhamat qiladi. Qur'oni Karimda isrof haqida 23 o'rinda oyat karimalar nozil bo'lgan. Shulardan isrof kalimasini 6 tasi fe'l sig'asida, 17 tasi esa ism sig'asida kelgan. Isrof lafzi Qur'oni Karimda 6 xil ma'noda zikr qilingan. Ular haddan oshish, harom, gunoh yo'lda infoq qilish, gunoh ishlar bilan mashg'ul bo'lish, shariatga xilof ishlarni qilish va Alloh taologa shirk keltirish ma'nolaridir. Xuddi shuningdek, Nabiy sollallohu alayhi va sallamdan ham isrof haqida bir qancha hadislar vorid bo'lgan bo'lib, ushbu hadislar ham yuqoridagi isrof haqida zikr qilingan ma'nolarni o'z ichiga oladi. Imom Ahmad Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu dan quyidagi mashhur hadisni rivoyat qiladilar. Anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam marra bi sa'd wa huwa yatawaddau fa qala ma hadha as-sarf ya sa'd qala afi al-wudu' sarf qala na'am wa in kunta ala nahrin jarin. Nabiy sallallohu alayhi va sallam tahorat qilayotgan Sa'dning yonidan o'tayotib, bu qanday isrofgarchilik ey Sa'd dedilar. Tahoratda ham isrof bo'ladimi dedi Sa'd. Ha, hatto oqib turgan daryoning qirg'og'ida bo'lsang ham dedilar uzot. Ushbu risola dastlab 2014-yili 8000 nusxada chop etilgan edi. Shubhasiz kitob muxlislarga manzur bo'ldi. Uni muallif rahimahullohning boshqa kitoblari, boshqa asarlari singari yaxshi qarshi oldilar, sevib o'qidilar. Allohning buyuk inoyati va ustoz Ismoil Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning sa'yi harakatlari bilan ushbu kitob qayta 5000 nusxada chop etilib, siz azizlarga tortiq qilinmoqda. Kitobni qo'liga olgan o'quvchi beixtiyor har doimgidek muallif uslubining go'zalligi, undagi mavzuni o'quvchiga pog'onama-pog'ona sodda lo'nda qilib tushuntirib berilganligiga guvoh bo'ladi. Muallif rahimahulloh ushbu asarlarida isrofning sabablari, turlari va uning zararlari,
sarf harajatdagi isrof, suvning isrofi, taomdagi isrof, marosimlardagi isrof, kiyinishdagi isrof kabi barcha bilishi lozim bo'lgan masalalar haqida batafsil so'z yuritganlar. Va yana ushbu kitobda Islom uz internet portalimizdagi ibratli dunyo rukni uchun tayyorlangan va ko'pchilikning e'tiboriga havola qilingan aynan ushbu risolaning mavzusidagi isrof qilishdan to'xtang deb nomlangan ko'rsatuvning matni ham keltirilgan bo'lib, unda shayx hazratlari hozirda biz uchun uning isrofi oddiy arzimas narsaga aylanib borayotgan hukumatimiz tomonidan ham oynay jahon orqali bo'lsin, xoh ommaviy axborot vositalari orqali deyarli har kuni bir necha bor qayta-qayta uni isrof qilmasdan, balki tejash lozimligi ta'kidlanayotgan suv, gaz, elektrni behuda sarf qilmaslik, uni asrab-avaylash lozimligi va ushbu muammoning yechimi, muolajasi haqida qiziqarli, foydali bahs yuritilganki, o'quvchini ushbu ne'matlarning qadriga yetib, uni isrof haqida jiddiyroq fikr yuritishga undaydi. Kitobni mutolaa qilish jarayonida e'tiborimizni tortadigan yana bir masalaga ko'zimiz tushadi. U ham bo'lsa, hozirda oramizda keng tarqalib, ommalashib, hatto urf darajasiga aylanib borayotgan turli munosabatlar, xoh u nikoh munosabati bo'lsin, xoh ehson munosabatlaridagi isrofgarchiliklardir. Shu o'rinda muallif rahimahullohning quyidagi so'zlaridan iqtibos olamiz. Ziyofat va marosimlarni boshqalarnikidan ko'ra bir necha bor dabdabali serchiqim qilish ham davrimizdagi isrofning ko'rinishlaridan biridir. Hamma ishda ham me'yor yaxshi, mo'tadillik yaxshi. Menga boylik berilibdi deya uni har tomonga sochaverish, ayniqsa shariatimizda buyurilmagan ishlarga xarjlash, savob o'rniga gunoh eshiklarini ochib yuborishi mumkin. Buning o'rniga mahalladagi nochor yashayotgan bir faqir oilaning kam ko'stini qilib berish, o'qish pulini to'lay olmayotgan bir talabaga yordam berib yuborish, o'g'lini uylantirish uchun mablag' topa olmayotgan, gangib yurgan bir oilaning mushkulini oson qilish, qarzini to'lay olmayotgan bir tanishini qo'llab yuborish mumkin-ku. Hozirgi kunda marosimlarning turi ko'payib ketdi. Ularning ko'pchiligiga islomning aloqasi yo'q. Mazkur marosimlar ko'proq boshqalarga taqlid o'laroq shakllangan. Ularda qanchalik isrofga yo'l qo'yilayotganligi hech kimga sir emas. Ustozimiz shu va bu kabi isrofning turlari haqida ushbu kitobda batafsil yoritib berganlar. Albatta, kitobxonlar bu ma'lumotlarni o'qib, o'rganib, hayotlariga tatbiq qilsalar, inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. Ta'kidlash joizki, Hazratimizning ushbu asarlari isrof mavzusida o'zbek kitobxonlariga taqdim qilingan ilk birinchi kitobdir. Ustozimiz ushbu masalada ham barchaga go'zal namuna edilar. Ayniqsa biz shogirdlarga doimo vaqtni tejash, uni behuda ishlarga sarf qilmasdan, balki xayrli ishlar bilan ko'proq mashg'ul bo'lish va albatta kishi qiyomatda vaqtini nimalarga sarf qilgani haqida so'ralishni doimo eslatib turardilar. Hazratning qo'lga kiritgan yutuqlari, erishgan darajalari, qoldirilgan ilmiy boy meroslari hamda kechirgan ibratli hayotlaridan u kishining bu mavzuga katta ehtimom berganliklariga dalolat qiladi. Xulosa o'rnida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ushbu Isrof kitobiga yozgan xotimalarini keltirishni maqsadga muvofiq deb bilaman. U kishi bunday dedilar: yuqorida o'tgan ojizona satrlarda isrofning haqiqatini va oqibatini qo'ldan kelganicha sodda tarzda o'rgandik. Isrof yakka shaxslar uchun ham, oilalilar uchun ham, jamiyatlar uchun ham o'ta zararli narsa ekanligini bildik. Isrofning zarari bu dunyo bilan chegaralanib qolmay, oxiratga ham o'tishini yaxshilab tushunib oldik. Endi isrofgarchilikka qarshi birgalikda kurashishimiz lozim bo'ladi. Yakka holda, oila davrasida va jamiyat bilan birga isrofga qarshi kurashish burchimiz ekanini anglab yetishimiz va unga amal qilishimiz kerak bo'ladi. Avvalo, keng miqyosda tushuntirish ishlari olib borish kerak. Kishilarning ma'rifiy tushunchasini yuqori saviyaga ko'tarish uchun harakat qilinadi. Bu borada diniy xodimlarning, imom domlalarimizning hozirgacha
qilib kelayotgan ishlari maqtovga sazovordir. Bundan keyin ham yanada faolroq bo'lsalar, yana ham yaxshi bo'ladi. Ommaviy axborot vositalari, maktab, kollej, o'quv oliy yurtlari va boshqa muassasalar ham g'ayrat bilan ishlashlari lozim bo'ladi. Isrofning zararlari haqida she'rlar, badiiylar, hikoyalar va boshqa adabiy uslublar ham ishga solinsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh taolo barchamizga isrofning haqiqatini va oqibatini anglab yetadigan va unga qarshi kurash olib borib o'zini roziligini topadigan abror bandalardan bo'lishini barchamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alaykum assalom. Rahmat qoraka, Alloh bundan keyingi xayrli ishlaringizda o'zi yor madadkor bo'lsin. O'zi qo'llasin. O'zbekiston Respublikasining lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish to'g'risidagi 1993-yil 12-oktyabrdagi qonuniga ko'ra yurtimizda chop qilinayotgan asarlarni lotin alifbosida nashr qilishga alohida e'tibor berilmoqda. Jumladan Hilol nashr matbaasi ham bu borada talaygina ishlarni amalga oshirgan. Xususan shayx hazratlarining ayrim kitoblarini lotin yozuvida nashr qilindi. Ushbu jarayonning navbatdagi asari Ochiqxat kitobi bo'ldi. Ochiqxat kitobining lotin yozuvidagi nashri ham siz azizlarga taqdim qilinmoqda. Bu kitobning kiril alifbosida nashr qilingan birinchi chop matbaasi ustoz hazratlarining hayotlik davrlarida, u zotning so'nggi kunlarida taqdimot qilingan edi. Bugun esa buning mana to'liq nashri, shu bilan birga lotin alifbosidagi nusxasi sizlarga taqdim qilinmoqda. U asarda ko'proq buzg'unchi toifalardan, turli noto'g'ri aqidalardan xalqni ogohlantirish, hazır qilish nazarda tutilgan ekan, bunga albatta yoshlarimiz juda ham muhtojlar. Shu e'tibordan bugungi kunda yoshlar ko'proq lotin alifbosida o'qib o'rganayotganlari munosabati bilan kitobni nashri siz azizlarga taqdim qilinmoqda. Ikkinchi bir yana bir kitob bu Murod Mansur, O'zbekiston xalq yozuvchisi, marhum yozuvchimiz Murod Mansur qalamlariga mansub. Bu kitobda, bu asarda ikkita asar jamlangan ekan. Hammaning yashagisi keladi degan nomli bir qissalari, ikkinchisi Yomba degan nomli qissa. Murod Mansur domla, Alloh rahmatiga olsin, juda hazratni muhabbatlariga sazovor bo'lgan kishi edilar. Hadis va hayotning birinchi muallif muharrirlari hisoblanadilar. Hazrat bu kishi haqlarida bizga juda ko'p iliq so'zlarni aytgandilar. Ushbu Hilol nashr matbaasida o'zbek mumtoz adabiyotiga doir asarlarni nashr qilish boshlanishida ham maslahatga chaqirganlarida biz Murod Mansur domla, Ahmadjon domlamiz, Erkin domlamiz va bizni ham chaqirgandilar. Shu yerda suhbat bo'lgan, mana shu haqida maslahatlar bo'lgan. Shunda hazratning Murod Mansur domlaga ehtiromlari yuksakligini, u kishiga baholari yuqoriligini o'zimiz ko'rib guvohi bo'lganmiz. Bu kishining asarlarida ham hazratni tillari bilan aytganda ma'rifatli inson degandilar. Ma'rifatli, e'tiqodli inson. Albatta bu kishini ana o'sha ma'rifatlari, o'sha e'tiqodlari asarlarida aks etgan bo'ladi. Inshaalloh buni o'qib o'rgansak manfaat bo'ladi. Yana bir e'lonimiz media mahsulotlar haqida. U ham bo'lsa, hozirda dinu elga go'zal xizmat qilib turgan hazratimizning ko'zga ko'ringan shogirdlaridan biri muhtaram Salohiddin domlamizning audio disklari. Olamlarga rahmat payg'ambar deb nomlangan bu diskda Rasul akram alayhissalotu vasallamning siyratlariga doir suhbatlari jamlangan. Domlaning 2015-yilgi juma suhbatlaridan tanlangan mavzular to'plangan. Masalan, olamlarga rahmat payg'ambar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratlari, ulug' zotga ehtirom, Isro va Mi'roj mo'jizasi va boshqalar. Ikkinchi navbatdagi disk Ramazon va xotirjamlik deb nomlangan. Bunda ustozimiz domlamizning audio mavizalari bunda ham domlaning 2014-yilgi taroveh suhbatlari hamda Ramazon hayitidagi ma'ruzalari joy olgan.
To'plamda Ramazon sharif muborak, namoz va masjid odoblari, roza va uning ahkomlari, tinchlik ulug' ne'mat, qanoat fazilatlari, ming oydan yaxshiroq kecha, kamtarlik buyuk fazilat, mazhabimiz, saodatimiz kabi mavzular yoritilgan. Olimning suhbati o'lik dillarni tiriltiradi, deydi mashoyixlar. Umid qilamizki, bu disklar ham dillarimizga hayot baxsh etadi. Fursatdan foydalanib siz azizlarga Hilol nashr matbaa nashriyotining faoliyatidan bir shingil ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Bu ma'lumotni bizga muhtaram Ozod Munavvar janoblari o'qib eshitiradilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Aziz mehmonlar, aziz ustozlar, bugungi taqdimot marosimimizga xush kelibsizlar. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari rahbarliklari ostida tashkil qilingan Hilol nashr matbaa nashriyoti bir necha yillardan buyon ilmiy ma'rifiy kitoblar chop etib, yurtimiz musulmonlariga diniy adabiyotlarni yetkazib berish borasida baholi qudrat xizmat qilib ko'rsatib kelmoqda. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatulloh hazratlari ilm ma'rifat tarqatish yo'lida barakali ilmiy faoliyat olib borib, dinimizning ahkomlari bayon qilingan 100 dan ortiq asarlar ta'lif qildilar. Ustozimiz mazkur kitoblarni sifatli va tez chop etish va ularni nafaqat yurtdoshlarimizga, balki qo'shni davlatlarda va xorijiy mamlakatlarda yashovchi muxlislarimizga ham tez va yetarli miqdorda yetkazib berish uchun xulus niyat bilan sa'y harakat qildilar. Ayni paytda qo'shni davlatlardan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining kitoblarini chop etish, tarjima qilish borasida ko'plab iltimoslar kelib turdi. Mustaqil hamdo'stlik davlatlaridan, xususan Qirg'iziston va Qozog'iston respublikalarining rasmiy tashkilotlaridan, diniy idoralaridan kitoblarimizni eksport qilish haqida takliflar kelib tushgan bo'lib, ushbu iltimoslar inobatga olindi va hazratimizning duolari ijobat bo'lib, bu borada dastlabki qadamlar ham qo'yildi. Jumladan Vasatiya hayot yo'li hamda ixtiloflar, sabablar, yechimlar kitoblari 3 marta Qozog'istonga, 2 marta Qirg'izistonga eksport qilindi. Inshaalloh ushbu kitoblarning qardosh xalqlarimiz, dindoshlarimiz orasida ham tarqalishi nafaqat yurtimizda, balki Markaziy Osiyo mintaqasida tinchlikni saqlashga, turli ixtilof va ziddiyatlarni bartaraf qilishga katta xizmat qiladi. Fursatdan foydalanib, kitob va media mahsulotlarimizning eksportini kengaytirish maqsadida qo'shni davlatlarda faoliyat yuritayotgan barcha muxlislarimizni hamkorlikka chaqiramiz. Marhamat, kitoblarimizni xarid qilish va yetkazib berish bilan bog'liq tashkiliy masalalar bo'yicha nashriyotimiz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Bu xayrli ishlar ustozimiz Shayx hazratlarining nomai amollariga ham inshaalloh sadaqai joriya ham manfaatli ilm bo'lib yoziladi degan umiddamiz. Siz azizlardan hazratimizning haqlariga bu ishlarning rivoj topishini, oqibati xayrli bo'lishini Alloh taolodan so'rab duoda bo'lishlaringizni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat azizlarga, Alloh salomat qilsin. Azizlar, bu yerda bugungi kunda yurtimizda ko'zga ko'ringan, elimizga, dinimizga xizmat qilib turgan ulug' ustozlarimiz, imom domlalarimiz, ahli ilmlarimiz jamlanganlar, hammalari nomlaridan yuqorida o'tgan suhbatlarga yakuniy bir xotima yasab berishni Toshkent shahar Hazrati Ali jami masjidi imomi xatiblari ustozimiz Salohiddin Abdulg'affor domladan iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh taolo bu qilinayotgan barcha xayrli ishni o'zi bardavom aylasin. Muhtaram ustoz rahmatulloh alayhi Alloh rahmat va fazli olsin. Hozir mana hammamiz uchun va xalqimiz uchun, mu'min musulmonlar uchun bebaho bo'lgan ba'zi kitoblarini domlalarimiz juda chiroyli, go'zal bir holatda taqdimotini qilib berdilar.
ularning so'zlariga bir qo'shimcha qilib kitobni yanada maqtashlik hech qanday shart emas. Kitobni o'zi bahosini berib turibdi. Dinimiz hozirgi kungacha yetib kelgani hammasi naql bilan. Kitoblarimizda al-madaru fi zalika ala an-naql as-sahih deb qo'yiladi. Bu narsada murojaat qilinadigan narsa naql sahihga deb qo'yiladi. Biz baxtli xalq, baxtli shogirdlar biz Alloh taolo dinimizda ana shu bugungacha dinimizni naql qilib ana shu dinimizning naqlida silsila bo'lgan ulug' ustozni fayzidan bahramand bo'lib turibmiz. Ustoz alayhi rahma bizlarga ana shu dinimizni sof, pokiza, go'zal bir holatda naql qilib ketdilar desak hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi hayot kechirib turgan xalqimiz baxtli xalq. Biz madrasalarda ma'had o'qiganimizda bu kitoblar yo'q edi. Masalan, tarix ma'nosida gapiradigan bo'lsak, Nurul Yaqin va Itmomul Vafo. Ana shu ikkita tarix kitobini ko'rganmiz. U ham sanoqli bo'lardi. Bugun ustozni payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlari to'g'risida yozdirib qolgan tarixlari bu biz o'qigan tarixlardan ancha ustun. O'sha Nurul Yaqin Itmomul Vafoda ham hujjat yo'q. Tarix shunday kelavergan. Bu yerga bordilar, bu yerda turdilar, buni aytdilar, ketdi. Lekin payg'ambarimiz alayhissalomning ustoz yozgan tarixlari hammasi daqiq hujjat asosida. Biroq bunga tuhmat qila olmaydi, biroq buni hech qachon yolg'onga chiqara olmaydi. Payg'ambarimizning hayotlari daqiq, nozik, aniq, tiniq hujjatlar bilan bizlarga yetkazildi. Buni qancha shukronasini qilsak oz. Payg'ambarimiz tarixlariga, payg'ambarimizni tanishga xalqi hozir xalqimiz, oddiy xalqimiz juda muhtoj. Biz xalqni ichida yuramiz, har xil savollar. Hatto shu darajadagi holatlarni eshitdik. Ka'bani oldida o'tirgan ikkita vatandoshimiz biri-biriga savol qilyapti. Falonchi, payg'ambarimiz shu yerga ko'milganmi deb. Mana bu holat bugungi xalqimizning saviyasidan dalolat. Tarix, islom tarixi, payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlariga qanchalik xalqimiz bugun muhtoj. Mani o'zimga eshitgan joyimiz, o'zimga bir odam, bir namozxon odam qancha yildan beri namoz o'qib yurgan, hajga borib kelgan odam savol qilyapti. Payg'ambarimiz avval o'tganmilar, imom azammi deb. Shu darajada. Ana shunday saviya egalari bo'lgan xalqimiz ham yo'q emas. Hozir xalqimiz payg'ambarimizning siyratlarini, hayotlarini tanishlikka muhtoj. Ana shu xususda ustozning xizmatlari juda xalqimizga katta bergan ne'matlari bo'ladi desak inshaalloh adashmaymiz. Xalqimiz mana shu ustoz qoldirgan go'zal bir kitoblarni o'qib manfaatdor bo'lsinlar. Payg'ambarimiz alayhissalomni tanisinlar. U zotni tanish sharaf, faxr, ajr, savob, baxt, saodatdir. Ustoz xayrli ishlarida hech kechikmaganlar. Hammasi vaqtida bo'lgan. Chunki ustoz yuqorida aytganimiz avvalgi ulug' zotlarning silsilasi hisoblanadilar. Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhu oldilarida bir do'stlar o'tirganlarida rahmi kelib shu ishingizni qo'ying, bugun ozgina dam oling, juda charchadingiz desalar, ertaga qilamanmi dedilar. Ha, ertaga qilasiz. Bugungi ishni qilishlikka ulgura olmasdan ertaga 2 kunlik ishni qanaq qilaman dedilar. Ustozning hayotlari ana shu edi. Hayotlari xuddi Umar ibn Abdulazizning hayotlari. Ana shunday hamma narsani vaqtida qilganlar,
va hech kechikmaganlar. Va oldin ham o'sha narsani berib qo'ymadilar. 10 yildan oshiqroq bo'ldi masjidimizga tashrif buyurganlarida Ramazon oyida savol-javob boshlanib ketdi, bir hojiyota savol beryaptilar. Hazrat hadis hayot yozilyapti. Birinchisidan keyin men hammasini o'qiyman chiqqanini. Birinchisidan keyin uchinchisiga o'tib ketilgan. Nega ikkinchisi berilmadi? Deganda ustoz aytdilar. Hali xalqimiz bu ikkinchisini o'qishlikka tayyor emas edilar. Demak, o'shani vaqtidan oldin ham ustoz bermadilar. Ana shu Isodjonlar aytganlari o'sha sunniy aqidalar avval berildi, keyin bu aqida tahoviya tarxisi chiqdi. Avval chiqqanda manfaati bo'lmasdi. Mana shu narsalar hammasi o'sha vaqtida ustoz hamma narsaga ulgurganlar. Diniy adabiyot masalasida bizda hech qanday muammo, kamchiligimiz qolgani yo'q. Tafsir kerakmi bor? Hadis kerakmi bor? Tarbiyaviy kitob kerakmi bor? Tarix kerakmi bor? Fiqh kerakmi bor? Hammasi bor. Bo'lganda ham bir-biridan go'zal. Bugun mana o'sha Abdulazim domla o'qib bergan muqaddimalaridagi Rasulullohning hayotlari to'g'risida narsani bugun aynan o'qidim o'sha joyini. Juda ta'sirli. Hatto arab tilidagi kitoblarni tarjima qilsa buni chiqmaydi. Agar bugun mana shu so'zlarni, mana shu kalimalarni qanida arab tiliga o'girib biz arablarga berganimizda. Arablar uchun ham bu katta mulk bo'lgan bo'lardi. Chunki ularni ham xayoliga hali bu gaplar kelmagan. Ustozning mahorati, ulug'liklari, yozishga ustaliklari nihoyatda ulug', ta'rifga hech qanday o'rin yo'q. Aqida masalasida ustoz ancha ilgaridan juda qayg'urardilar. Hatto bir davrlarda birga qo'llarda ishlaganmiz, Buxoroda ishlab yurganimizda talabalar ko'p edi, ustozlar ham ko'p edi. Aqida masalasi nomlab aytganlardek juda nozik masala. U hayot mamotga bog'liq. U hamma yoqda agar buzilsa ostin-ustun qovaradi. Bugun dunyo misolida buni biz ko'rib turibmiz. Aqida to'g'ri bo'lsa, ustozning bitta iboralari bor. O'sha Moskvadagi dekabr oyida bo'lgan konferensiyada bir 15 daqiqa so'z qilgan ekanlar. Shuni boshdan oxirigacha eshitdim. Shunda bir go'zal gapni qildilar. Aqida to'g'ri bo'lsa, kishining aqidasi to'g'ri bo'lsa, o'ziga foyda. Oilasiga foyda. Jamiyatiga foyda. Butun insoniyatga foyda. Agar kishining aqidasi buzuq bo'lsa, o'ziga zarar. Oilasiga zarar. Jamiyatiga zarar. Butun insoniyatga zarar. Aqida ana shunday narsa. Aqida ana shunday kuch. Demak, e'tiqod masalasi, aqida masalasi ayniqsa bugungi davrda eng dolzarb masala darajasiga ko'tarilish kerak. Biz xalqimizni aqidasi to'g'risida o'ylamasligimiz mutlaqo mumkin emas. Ayniqsa hozir. Aqida masalasida savollar ham ko'p. Qiladigan ishlarimiz ham juda ko'p. Kecha yaqinda bir kishi biz qatori kishi bir o'g'illarini yetaylab keldi. Taqsir mana u bola bilan bir gaplashib qo'ying dedi. Nima gap desam, uyda xontaxta qolgan yo'q. Nega? Chunki payg'ambarimiz xontaxtada o'tirib taom yemagan ekan. Hammasini hovliga chiqarib tashladi. Olib chiqib tashlanglar dedi. Oilani musibatiga aylanyapti. Oilani tashvishiga aylanyapti. Bir yigitni qilgan ish. Nega desam, chunki payg'ambarimiz davrlarida xontaxta bo'lmagan. Ha, yaxshi. Bu yerga qayerdan keldingiz dedim, u falon joydan keldim dedi. Nimada keldingiz dedim, mashinada keldim dedi. Eshak minib kelish kerak edi, tuya minib kelish kerak edi. Payg'ambarimiz davrlarida bo'lmagan mashina. U deb o'zi saviyasiga yarasha gapirdim, shu bilan o'shdi. Oxirigacha gapira olmadi keyin. Ana bitta ozgina bir tushunmovchilik bilan oilaning muammosi ertaga jamiyatning muammosiga aylanadi. Bunga o'xshagan misollar to'la. Ustoz bu masalani ham yechimini tayyor qilib qo'ydilar. Mana aqida masala borasida qator-qator kitoblar chiqdi. Xalqimiz o'qisa, manfaatdor bo'lsa, to'g'ri aqidani topsalar, nur ustiga alo nur. Alloh taolo
ustozni bu qilayotgan qilgan ishlarini mana bardavom bo'lishida xizmat qilayotgan domlalarimiz, xususan Ismoiljon ukamizni ishlariga Alloh taolo o'z barakot bersin. Alloh taolo madad bersin. Yuqorida aytganimiz ustoz hech kechikmaganlar degan so'zimizga inshaalloh Ismoil ham kechikmabdilar. Payg'ambarimiz siyratlari mana mavlidini mavlid oyiga inshaalloh xalqimizga bir tuhfa bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat ustoz. Alloh el yurt baxtiga sizni sog' omon qilsin. Uzoq yillar dinimiz elimizga go'zal xizmatlar qilib borishingizda o'zi madadkor bo'lsin. Hadis va hayot silsilasining turkumining 2-chi juzini yaxshi eslatdingiz. Bu sunniy aqidalar bilan aqidai tahoviya o'rtasidagi bu ham aqida kitob bo'ldi o'zi. Buni biroz surilishi, kechki surilishi sunniy aqidalar chiqishini kutish bo'lsa, u chiqqandan keyingi bosqich mana aqidai tahoviya kitobi bo'ldi. Inshaalloh elimiz, yurtimizga hammasi manfaatli bo'ladi. E'lonimizda yana bir ilovasi bor ekan. Mana bu Isrof kitobining lotincha yozuvida, lotin yozuvidagi nashri ham bir yo'la birga nashr qilinibdi. Buni ham e'tiborga olasizlar. Kimga qaysi biri qulay bo'lsa, marhamat qilib sotib olaveradi. Har narsaning xotimasi bo'lganidek, yig'ilishimiz, anjumanimizning ham xotimasi yaqinlashmoqda. Majlisimizning avvalini Alloh subhanahu va taoloning kalomi tilovati bilan boshlagan edik. Xotimasini ham shu ilohiy kalom bilan yakunlasak. Shogirdlar, bu yerdagi xodimlar hammalari birgalashib ushbu ishlarning asoschisi bo'lgan ustoz shayx hazratlari rahmatullohi alayka bag'ishlab xatm yetkazgan ekanlar. Hozir shuni xatmonasini qilib, keyin umumiy duoga qo'l ochamiz. Xatmonani Husaynxon qori qilib beradilar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة ولا علينا حجة يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ختم القرآن هذا إلى روح أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ومنزل البركات ورافع الدرجات يا پروردگارا قرآن كريم نور بلن قلب لرمزنا أقل لرمز منور قيقن قرآن هدايتك أزين باش لقن قرآن قيامت شفاعة قيقن بزلرگا Bu hatmi Qur'ondan hosil bo'lgan savoblardan o'tib ketgan barcha ulamoi ikromlar, xususan fazilatli shayx, Alloh rahmat qilsin, shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini bahramand aylagin. Yotgan joylari ruhi rayhoni jannati na'imlardan qilgin. Yaxshi barcha amallarini, a'mollarini o'zlariga hamroh qilgin. Qolgan bu duo qilyotganlarni, orqalardan qolganlarni hammalarini Alloh subhanahu va taolo duolarini qabul qilgin. Ishlarini davom ettirayotgan shogirdlari, zurriyotlari barchamizni Alloh subhanahu va taolo sobit qadam qilsin. Iymonda, islomda sobit qadam qilsin. Har xil ofatlardan, yomon ko'zlardan, tuhmatchilarni quruq tuhmatlardan panoh bersin. Samoviy arozi ofatlardan o'zi saqlasin. Alloh subhanahu va taolo u kishini xonadonlariga, hammamizni xonadonlarimizga barakotlarini nozil qilsin. Alloh subhanahu va taolo barchamizni dunyoyu oxiratlarimizni obod qilsin. Mana bu xizmat qilayotganlarni ularga kuch-quvvat ato qilsin. Alloh barchamizni siroti mustaqimda, to'g'ri yo'lda qilsin. Va sallallohu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya Barchalaringizga tashakkur, qadamlaringizga Alloh bitmas tuganmas ajru hasanotlarini ziyodasi bilan ato qilsin. Yana mana shundoq xayrli, go'zal anjumanlarda qayta-qayta diydorlashib ko'rishimizni o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.